Otursam oturmasam, dursam durmasam cayımda. Haramatım babası. Demek dostlar, mahalle ahalisi yani köpçilik bu aileden narazı bu gapirishi yaptı. Hazır biz bu şey Jaloliddinni şu murdasi topilgan joyga ketyapmiz. Mana köpçilik yig'ilgan aholi mahalladagilar. Ko'rib turibsizlar. Va ichki ishlar xodimlaridan ham o'sha shubhalari bor ekan. Shuning uchun biz ham ichki ishlar xodimlaridan so'rab qolgan bo'lardik. O'sha shubha qoldirmaydigan qilib haqqoniy vijdon bilan ishlashidan xolimiz. Va bunga ishonamiz ham. Ha, tepasini kesib olib ketganmi? Shunaqa bo'larmikan? Rasmini olsa bo'lmasmikan? Uni shunaqa kesib olib ketarmikan? Men ham jacha tushunmayman endi. Ha, darvozasi. Ha, bu yerda qon tegan. Mana shu burchakda. Mana shaxtdan kelish kerak bo'lgan xotincha. Shaxtdan yurib kelish kerak mana shaqqa. Tushunyapsizmi? U uni asra o'tirgan bo'lsa, u qaytib shuncha joyga yurib keladi. Meni bolam berdan o'tayotgan bo'lsa, meni bolamni qaytib ko'radi u. Bu yog'i bundan uzun masofa. Qarang buni masofasini qarang. Uyini oldiga qarang buni masofa. Ha, bu yoqdan hali olib kelib, bu yoqda qon tegan, keyin yana pastga olib tushgan, shunaqa bo'lyapti. Bu yangadan boshlandi, birinchi yangi kapochka odamdan boshlandi. Darvozadan chiqib, qizlarimni otasi ko'chuna taytdim. Mana shu yerga kelganimni, mana shu yerda bitta qarinasi qurg'on ekan darvozadan pastroqda. Qizim aytdi, "Ayad, men bu yerda birov bor" dedi. "Yo, birov bo'lsa go'rga" deb shunday ponar jag'ovdim, Jaloliddin akan. Hadi men bilan so'rashdi-da, men qizimni jo'natib yubordim. Soat nechilarda? Taxminan 10-11. Kech payt. Ha, kechki. Jaloliddin ikamiz ko'rishdik. Ha, mana shu yerda akamda shib. Ha, Jaloliddinni o'zini ko'rdingiz. Kelinni ko'rmadingizmi? Yo'q, yo'q. Shering panasi. Ha, demak, hozir ular o'zlari ko'rishganda bu yerda, to'g'rimi? Ha. Ha, ko'rishgan. Ko'rdim. Kelinni ko'rgan. Keyin undan keyin uyga kirgan bo'lishi mumkin, uni hech kim bilmaydi. Uni bilmaydi. Jaloliddin qanday holatda? Keyin dinga qaytgansan. Jaloliddin ko mana shu yergacha birga keldik darvozamiz og'zigacha. Jaloliddin uyiga ketdi pastga eshikda, men o'zimizni uyimizga kirdim. Ha. Bundan oldin. Shu Jaloliddin mana shu yerga turganda bir mana shunday qopda. Shuni aloqda bo'ldi. Ha, Jaloliddin dedim, yo'q, o'zim g'urumdan kelyapman dedi. Turgan bo'ldi. Keyin qayoqqa olib tushgan keyin bu yoqda? O'sha murda qayda topildi? O'sha jasadi qayerda topildi? Bu yoqdan shu yerdan borgan. Yo, tikanisi bu yerga kelsin. Ha, bu yerdan kelyapti. Ha, bu yoqdan. Ha, bu yerdan kelyapti. Qarta ko'tarib qo'yma, ko'tarib. Ha, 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 ha. Qurtdi. Gapir bor. Bu yerda ha, bu yerda tikanlar ham bor ekan. Qayerdan topdinglar keyin? Hozirdan chiqdi. Hali yana pastdami? Bu yerdan emasmi? Ha, demak qiyinda homilador ayolga, homilador ayolga xod bu yon ko'tarib kelish keyin. Ha, mana shu yerdan keldim deb ko'rsatdi.
Yo, belki maşını ko'tarib turgan ekan, voqe bugun. Ha, bu kelinni o'zi aytyapti, sudrab olib keldim, deyapti. Sudrab olib kelmadim. Kelin shaharda o'zida qildim, deyapti. Ha? Ha, lekin qon tepada bor. Ha, to'g'ri, lekin tepada qon bo'lsa, momen kelaveraman qan. Kelaveraman. Bundan bir kun o'tmay, kansimlar ko'tarilgan holatda bo'lmasa. Keyin mana hayppab yetadi. Ha, 2 kishi o'tish qiyin. 2 kishi, 4 kishi o'tkazgan. U 1 kishi 2 kishi qilmagan bu narsani. Bir yerda bir tush, mana shuncha qon jar. Bu yerda qon. Boshqa yerda yo'q. Bu yerda bir qo'yganda ko'tarib kelganda, bu yerda bir qo'yganda mana bu yerga qo'y. Yotgan joyi. Kutsa-kutsa. Ha, shu yoqqacha olib tushgan. Ha, shundan ko'tarib ko'tarib ko'tuvchilar qilib kelib yotib ketdi. Qarang, qon mana, mana shu yerga tushgan mana. Mana shu yerda ozgina qon. Mana yerda ozgina, boshqa hech joyda qon yo'q. Boshqa hech joyda qon. Sizlar o'z ko'zingizlar bilan ko'rdingizlar. Ha, hech joyda qon. Rasmiy tasmin videoga olib qolmadinglarmi shuni? Oldirib ham qo'ymaydi, boshqa prokuratura. Ha, prokuratura qo'ymadi oldirib. Qo'ymadi oldirib. Keyin mana bu yerda kelganda qarang, shuncha yo'lidan endi pichoq urilgan. Pichoq urilgandan keyin bu hech joyda qon otilmayapti. Men medikman, bilaman. Yurakka pichoq kirgandan keyin o'sha kuni qizni tergov qilganda qiz aytgan. Pichoqni tiqdim, qaytarib oldim degan. Pichoq tiqib qaytarib olganda yurakdan kelayotgan qon fantomib otilish kerak. Hech joyda mana qon izi yo'q. Mana atroflarda qon izi yo'q. Faqat tomchilar bo'lgan. Tomchilar bor, mana bel bilan sal-sal. Ha, unda nimaga unda otilmagan unda? O'sha qon otilmagan. Sababi nimada mana siz meditsinadan xabaringiz bor ekan. U otilish kerakda, u pichoq tiqilganda ham menga qon bosilgan, uyda otgandek bosilgan. Yo'q, mana qarang. Ha, demak, ha, uyda undan oldin joni uzil bo'lgan, shuncha qon oqmagan unchalik deb. Lata bosqanman, nima bo'lsa bosqan. Shuning uchun bizlar uyda bo'lgan, bu yerda bo'lmagan deyapmiz. Qon otilish kerak, yoki masalan atroflar qon bo'lishi kerak. Keyin kelinchak tikchaga qon tegmagan uncha. Qarang. Nima bolam dumalab ketsa, pastga dumalab ketish kerak-ku. Mana endi Ulxon aka bosh tergovchi. Chang hech qayerda toza bo'lgan. Yo'q, hamma joy top-toza. Ulxon aka bosh tergovchi. Unga savollarimiz bor-da, keyin prokuror, Chiroqchi prokurorga, Chiroqchi bosh tergovchisiga savollarimiz bor. Mana kelsin. Mana men akamni qotilni topish uchun o'zimni anoq qilaman. Tajriba beraman. Yuragimdan pichoq tiqsin, agar men mashinadan dumalab shu yerga yotib qolsam, mana shu yerga borib yotib qolsam, yursam o'zim to'xtatishim qiyin. Shu yerga borib yotib qolsam, ular haqiqatdan tashqarida qizni o'zi o'ltirgan voqea joyida bo'lgan deyapti. Bizlar shubhamiz shu. Ular shunaqa deyishyaptimi? Ha, aniq shunday. Hali ekspertiza chiqmasdan. Yo'q, ehtimol bunday bunday deb, aniq shunday deb aytyapti. Dadam bilan ayam borgan, 3 marta 4 marta borgan. Har doim shunday deb aytyapti. Ha, qarang, demak, bu yerda pichoq tiqqanman deb aytyapti. Qon unaqa darajada sochilmagan, tomchilagan. Yo'q, faqat pastda ham unaqa emas, ha? Bu yerga bitta qon. Kiyimlari ham toza. Faqat kiyimlar mana shu yerda bor. Ayiq. Ha, ozgina kir joyi bor. Yedir qilyapti, qo'lda bor mana yerda. O'ldirmadi kesa shu. O'ldirib, ular yaqin eshikka tiyib. Yo, qo'shnilar, masalan, o'sha qo'shnilaringiz, o'sha sizlar gumonlanayotgan qo'shnilar mahalladagilar bilan yaxshimidi? Oldin ham yaxshimidilar, qanaqa edilar? Bitta men bilan yaxshi edi. Hamsiyalar bilan hammasi bilan kelishmaydi. Meni qayerda ko'rsa, yangajon deb qo'limni uchi bilan ko'rishaman desam, menga quchoqlab betlarimni o'p ko'rishaydi. Juda ayyor bilmayman. Uni xo'p, mayli o'ldiribsan. Bir og'iz bo'lsang nima qilaydi? Men o'ldim, mana bunda yig'ishdim. Qo'y, yana qaytaga. Bundan oldingi qiyin qilmishlar ko'p. Man nuri gapirdi, nuri gapirdi. Man nuri gapirdi. Mana o'ray. Undan oldin ham kimgadir pichoq tiqqanmi? Kimgadir pichoq tiqqanmi? Tiqqan mana yigitga. Hayla mana yigitga, hayla ko'rsatdi. Mana bunga tiqqan. U kelinni akalarimi yo adalarimi? Yo, bular qarindosh urug'larimi. Ha, ha. Bu yakki. Hayla pichoq tiqqan. Hayla. Urayman. A bu yigitni tishini sindirib tegaradi. Yigitga tishini sindirib, tugib, pul berib qutulsa bu oxirgi oqibat mana shu. Qani, qani. Bilmas qani. Hayla, o'tmang. Chaqiringlar edi. Mana mototsikl bilan urib o'darib ketgan. Ikki balasi yigit tushib qolgan. Shunda ham damdan qolgan. Qayta balasi va davolandi. Ha, unga jazolanishmadimi? Yo'q. Qutulib ketyapti. Qutulib ketyapti u. Pul paraxo'rlik shunda hech kim bo'lyapti. Ichida egiz bolalarini urib tushirib tegilgan bu kishi. Ha, sizmi? Ha, bular o'yinni oldiga bosqinchilikka borib, bu holatda emas, bundan oldin egiz farzandlarimni urib tushirdi.
Ondan keyin nimalar yopib kiyib, bu holatga kelganda ham yana uyimga borib, men nimalarga aytib yurdim, bitdim deb. Shantajlik qilib borib, uyim tayda mana shu holatga keldirib tashladim. Yo, shuncha mahalla bo'lib chiqin, bas kela olmaydimi? Bitta qo'shnim yordam bergani tarqasida hayotga qaytdim. Agar men ham bu darajada bo'lmasa, doktorga jo'natdim. Shunday ham menga masalan shu chiroqchi prokuratura. Kim onasi bular? Shu paytlar ham chiroqchi prokuraturasidagilar haqqoniy qo'llamaganda buni. Oy, o'ldirsangiz olmaydi kidlarni yashiradi telefonni o'tlab ketadi. Bu jiyani. O'ldirtirmoq kelganmi? Prokuratura bilan ishni bir qilib, meni majburiy ko'p qog'ozlarga qo'l qo'ydirganman, delalarimni turibdi. Hamma nimalarini prokuratura. Siz yana jabrlanuvchisiz, keyin aybdor ham qilishdi. Shu holatimda men o'zimni jabrlanuvchi. Ko'chalarda o'tkazmadi bolamni, ko'chalarda bu nimalar. Uni qullab-qullab kelardi. Yana palvon bolamni shunday pichoq qo'ydi, yana bolamni bitib o'ldirdi. Qasd qilardi, qasd qilardi. Meni hozirda nimaga 500 million so'mlik otimni o'ldirdi joyida. Katta hech kimda yo'q bu qishloqda. Shunday katta sirimni o'ldirdi. Ekspert qildirdim, zaharlangan, dori bergan dedi. Shu mana shu ularni. Hech kim buni bilmayman. Hozirda yana tanishlar. Endi kelsa qishloq ko'chiradi bu. Agar dedi bo'lgan taqdirda ham. Shunaqa kuchli odam bu odam. Pastda, past. Joyiga para qo'y. Yo, endi ichki ishlar bor, shug'ullanadi, qonun bor. Qonun bor. Masalan, Elbek aka degan tergovchi prokuraturalar ko'rdi. Shular shuni zimmasiga ko'rdi. Bular ular foydasiga ko'rdi. Holatimni masalan, 39 bilan jarmalatib qo'yapti. Bular oila qonun bor bo'lsa, birov-birovga bir yaxshi gap bo'lmaydi. O'ldir. Chop, pichoqdim. Pul bor. Pulim, meni pulim bor. Pulim bilan olib qolaman seni. O'zim eshitganman ana shu gaplarini. Shaharda turibam hozir. Qishloqqa chiqib borayin. Kansellardan chiqilib bitganini o'ldiraman ketganini. Eshitganman. Mana pulim chiqib bordi. Bu narsa uyushtirilyapti. Oddiy xalqni Navro'zda mana bir yildan yulduz bo'lib turgan palvonni mana pichoqlab qancha rasvosini chiqarmoqda. Ha, ha, bularni. Yerni ichida qonga bo'yab uyim holatda keldi. Bunga jazolandimi? Jazolanmadim. Meni uyimga bostirib olib, o'g'li pichoq ko'tarib turib. Halim qo'limda tayoq bor, bir tayoq urib qoldim, qochdim. Mashada hamshiralar hammasi bo'lsin. Hozir tergov joriy hamda chaqirtirilmayotgan Jahbar Sardor degan o'g'li ham masalan nihoyatda katta jinoyat qilmay, uyimga kecha soat 9 da bor bosqinchilik qilyapti. Mana shu daraja kelishimga sabab bilan. Ularni umuman chaqirtirayotgan yo'q-ku chiroqchi tergovlari. Yo, shunchalik darajaga kelyapman. Marhum nima bo'lganiga ham 15 kun bo'ldi. Chiroqchida haqqoniy nima bo'lsa ko'raydi-da shuncha kundan beri. Mana shuncha 5 ta 6 ta qotilliklar bo'lib turibdi ham. Tavo bo'lmayap odam o'ldi. Shuning uchun Chiroqchi prokuraturasi bu nimada qonun yo'q deb bilamiz biz. Demak, do'stlar ko'rib turibsizlar, anchimcha odam yig'ilgan ko'pchilik o'sha kelinni oilasidan norozi. Hozir endi kuchdan boshqa iloji yo'q shekilda endi boshqa nima qilish kerak endi? Endi haqiqat endi talab qilasizlar, endi Chiroqchi tumani o'sha prokuraturasi bo'lmasa, respublika yo Qashqadaryo tumani nimasi nazoratga olish kerakda bu bo'yicha. Mana shuncha odam turibdi. Bizdan bo'lsa ham, boshqasi ham qishloqdan chiqib ketsa juda yaxshi bo'lar edi bizga. Jinoyat kamaydi, boshqa bo'lar edi. Qishloqimiz bilan jinoyat kerak yo'q, tamam. Ko'chada chiqib ketsin qishloqdan. Qishloqdan ko'chirib. Yo, endi bitta narsada bu narsaga ishonish qiyinda hozir. Xuddi hozir sizlar aytib berayotgan narsa haligi ingliz kino bayevliklarda bo'lardi-yu, xuddi shunga o'xshagan bo'lyapti-da. A bizda biz ko'rib turibmiz, hamma yo'q qonun ustuvor davlat, ko'pchilik jazosini olyapti. Bu yerda juda g'alati o'shada, o'shani aytayapman-da, shunchalik endi Chiroqchida endi tumanning ichki ishlari ham hammasi o'qigan. O'sha haqqa o'shanga qasam ichgan ular ham endi bunchalik qiyinda ishonish. O'qigan bo'lsa, o'zi dadasi oliy ma'lumot qilgan qotillar oliy ma'lumot. Maktabimizda zavush ishlaydi. Hozir men qildim degan kelinchak dadasi zavush ishlaydi. U birinchidan kelinchak qilmagan. Qilgan bo'lsa nima qon sachramagan. Xo'p, qon sachradi, yig'ishtirib oldi. Qoni izi yo'q. Qorong'ida sachragandan keyin qon bir joyga
anaqa tushmaydi. Yig'ishtirish unaqa juda haliga ekspert bo'lish ham shart emas. Bo'lish shart emas. Ko'rgan, savgan ma'lum. Endi mana hamma eshitdi, ko'rdi, kim nechki azob chekkan, nechkisi aziyatlangan. Hamman hozir murojaatlarini eshitdik, lekin mana birga bu ota onani oldiga zimmasidagi vazifa bu o'sha farzandini yo'qotgandan keyin uni kimdir tasavvur qila oladi, yo'qotilishni kimdir tasavvur qila olmayapti. Lekin mana shuncha voqea bo'ldi, mana kimlardir o'shalardan jabr ko'rganlar bor. Kimnikidir murojaati tinglangan, kimnikidir tinglanmagan. Lekin mana shu yerga bitta aytadigan kichkinagina fikrim borki, mana masalan mana shu voqeani men soat 7 larda, chamasi 7 larda eshitganman ertalab. O'zim kitobga turaman. Kitob ham taxminan bundan 100 kilometrlar uzoqlikda masofada joylashgan. Kitobdan men o'sha o'zim o'sha payt men ham tog'da yurgandim, qo'y boq. O'shadan kelyapman, masalan, 1 soatga qolmay 40 minutlarga yetib kelyapman. Lekin men bu murda mashirga 6 ga, masalan, mana shu xalq, mana hamsiyalar, qo'shnilar 6 ga shundan xabar topishgan bo'lsa ham, 5 ta. Endi uni birinchi mahalla inspektori eshitgan, mahalla raisi eshitgan, uchastkavoy mahalla tilga aytadigan bo'lsak eshitgan. Lekin qarang, o'sha bitta ekspertizani chaqirish uchun, masalan, Toshkentdan ham yetib keladi. Soat 5 soat 10 soat 11 ga keldimi ekspertizaga olib ketishga? 11 dan ham o'tib keldi. Kelgani ham yo'q. Kelmadi, olib ketishdi. Ha, topilish ham qiyin bo'ldi. Endi qarang, 6 ga bilgandan keyin soat 5 soat ham bitta o'lik mashina optopga kuyib yotish mumkinmi? Issiq paytda. To'g'rimi? Kim buni ko'tara oladi? Masalan, kimdir jigari, kimdir balasi issiqqa yotib pasha talab yotishini kim xohlaydi? To'g'rimi? Hiç kim xohlamaydi. Endi bu tomonni gapiradigan bo'lsak, 5 soat manshirga issiqqa kuyib yotdi. Birga inson huquqlarini poymon qilinishini bir anonsi bo'lmayaptimi, bir turi bo'lmayaptimi, to'g'rimi? Insonning qadr-qimmati qayerga qolib ketyapti? Men mana shu tomonlarni anonlarga navbatga olishlari hisoblayman. Undan keyin mana mana shu endi hozir ko'pchilik aytilayotgan gapi o'sha ichki ishlar xodimining gapi, meni qayda gap bo'lsa o'sha bitta kelinchakcha men qilganman deyapti. Lekin buni bitta kelinchak o'sha bu voqeadan keyin 5 kun 10 kun orasida kelinchak farzand ko'ryapti. 10 kun 9 oylik ayol kishi, 9 oylik ayol kishi bitta 85-90 kilolik yigitni o'shancha 250 metr masofadan olib kelib sherga tashlashiga hech kim ishonmaydi-ku. Masalan, mana sherga hamma ko'pchilik avom xalq turibdi. Tog' darasiga yashaymiz, tosh darasiga yashaymiz. Avom xalqimiz turibdi. Kim ishonaladi mana shunday bir kishi o'sha bitta ayol kishi o'sha o'ldirib mana sherga olib kelib tashlaganiga. O'shunaqa ko'rsatma bergan, to'g'rimi? Ha. Endi hozir bitta o'sha to'g'rimi tog'a o'sha bitta kelinchak men qildim deb bo'yiniga olyapti, to'g'rimi? Lekin hech kim hali bizaki biz oddiy odamlar biz endi o'sha ichki ishlar xodimlarini ham o'shanga ishonishi to'g'rimi? Mayli, hozir aniq xulosa chiqqan yo'q, ekspertizani kutaylikda bo'lmasa, agarda norozi bo'lsanglar uni boshqa yo'llari ham bor, yuqori turuvchi o'rganlarga ham yozsa bo'ladi. Ekspertizaning xulosasini kutish hojati yo'q, chunki Chiroqchi tumanida mana shunday holatlarni qanday yopib yoryapti mana. Bu Chiroqchidagi ekspertizalar mutlaqo noto'g'ri qilar. Bu ishni masalan shaxsan men shuncha nimadan keyin aynan Chiroqchilar bu yer ko'rishini xohlamayman. Bu yerdagilar oliy ma'lumotli. Chiroqchi tuman ichki ishlariga ishonmaysiz? Ishonmaymiz. Shuncha nimani ekspertizasi ham hammasi yopib yoradi. Keyin bu aniq xulosa. Ulxon aka bosh tergovchi Bahodir aka, bosh prokuror Chiroqchi aka. Ular qo'ldan kelmaydi bu narsa och. Keza 15 kunda shuni jinoyat chiqyapti. Bir kundan keyin boya kelinchak hali so'roq qilmasdi, so'roq qilmagan kelinchakdi. Shu zalda borguncha men qildim deb bo'yiniga qo'ygan. Kim birdaniga hammani qo'yiryapti, bu yerdan 25-30 kishi ona bor o'tiribdi. Mana o'sha bilan olib. Qo'yirdi dadin. Keyin yerda kelinni otasi bilan enasini, akalarini hech narsa so'rag'an qo'yib qo'yiboryapti. U borib kelyapti. Qashqadaryodan chiqib Toshkentga borib keldi. Qayerlarga borib bilgan ishini qilib yuribdi. Hozir yutdimda. Bitta odam o'ltirib, qamalib chiqqan, bitta ikkita odam o'ltirib, qamalib chiqqan va jiyani bor. Ash jiyaninikida konsultatsiya o'tayapti. U qani nima qilsam qutulib chiqib ketaman. Ular qo'li bor buni ishida. Shunday o'ylaymiz. Bu xalqdan so'rasin, mana xalq aytadi-ku. Bu bet bittasi gapirsin. Xo'p. O'sha voqea kunidan bir 2 haftalarcha oldinda to'ydan qaytayotgan ekan. To'ydan qaytadi-da, kunduzi qaytadi-da, yetasi tugadi. Telefon keldi akamga.
Ki azar gevleştim, yani rol daydım. Akın telefonda gevleştim. Önce itibi bir gelme oldum. Ki telefon uçurgenden ki kim duydum? Şu kız da etti, şu dedi. Ne demek bu? Bu bunun gevleşmiş duydum. Ki bir iki uğraştım, gapırdım. Akı turayamaz bu dedim. Akım aytı, cahil çıktı dağın, ne makalaydı? Telefon, irge teyi ben boğazdım, minge telefon kurursa, min ne makalaydı? Koymayalım dedi. Ne şuna kadar bir ayt. Ha, şuna kadar bir ayt dedi. Demek, dostlar, mahallanı, çırak, kaç kadar evlat, çırak tümanı, mahallan. Langer mahallası, fukaraları yılını, bugün bana vakiyeni işittirdiler. Celaleddin familyalar mıydı? Abdurrasulov Jaloliddin ishi bo'yicha bize mana shuncha xalqni aholini nomidan Qashqadaryo viloyati ichki ishlar prokuraturasi, O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi ichki ishlardan so'raymiz. Shu ishi haqqoniy qanaqa bo'lgan bo'lsa, ochib berishingizni so'raymiz. Mana mana shu yigitimiz 25 yoshida olamdan o'tgan, bularni hozirgi Chiroqchi tuman tergovchilaridan juda ham katta shubhalari bor. Bo'lmasa buncha odam chiqmagan bo'lardi. Shunga amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Ko'rku, u yigit endi multimediyadagi ishlarga yurishga, gaplashishga faqat yildi xizmatini qilib o'tgan. Ukalarini mana 3ta ukasini o'qityapti. Uyida moli yo'q, holi yo'q. Otasi ona sotib berishga. Qancha ukalarini hozirgacha pul topib o'qitib shu xil. Ana holatda yurib. Men katta boquvchisini ham yo'qotganda nechta odam. Uyda qari onasi bor. Otasiga yordam qilib, otasiga onasiga yordam qilib, ukalarini ashni o'qitib yuribdi. Otasini, onasini bitta do'koni bor. U do'kondan qancha pul topadi? Shu ukalarini o'qitib shetib. To'ylarga chiqarkan o'sha qo'shiqlar aytarkan, beda urdi. Beda urdi. Qoladi. Birovni molini tayini borib tozaladi. Bo'ldi, mayli, xo'p, bo'lmasa shunaqa gap do'stlar. Xo'p, gapinglar bormi endi? Kim bu? Onlar şimdi karada bir gün. Ha, o'zlarini taxmin qilib sizni ham olib ketib qo'yishdi. Ichki ishlarga aqlni ishlatinglar. Mening xotinim agar oyog'i suyuq bo'lsa, o'shadan o'tgan qaytganda aytmaydi birinchidan. Ikkinchidan bu meni eng katta o'g'lim qatori, eng katta bolam qatori, jaloliddin deb tushuncha berganman men ularga. Yo'q, shunga qaramasan sen tog'dan kelib o'ldirib ketgansan deb bizni qiynashdi. Birdan azob yozgan qaylaganda? Bo'lmadi, u ham bo'lmagandan keyin Yana bir kızdı, aldığa kırgızdı beni. Kız yığılıp durdu. Kızı tanıysanma deyip mecburladı. Kız... Melisahane'de? Kız... Yok, tanımayım ben dedi. Yana koşu beni... ayol, hamileden ayol, koşuyla, ya başka mı? Başka kız, apşı bir gün. Melisahane'ler patiçim kıkletken de onu. Köyden çıkarıp koydu da beni, yana yarım saatten giyin kırgızdı. Kızı yakışılıp kara tanıysanma deyip oğla, kız yığılıp durdu. Tanıyıp ben. Benlikin... Qayerdan tanıysan, qayerdan tanımaysan deb savolam bermadim qizga, shu bo'yicha biz chiqardik. Shundan keyin 1 soatdan keyin jinoyatchi topilgandan keyin qiz bilan g'urun qildim. Qiz aytdi, "Men sizni tanimayman" dedi. Meni majbur qildi, kallamga urdi dedi. Keyin majbur bo'lgandan tanıyman deb aytdim. Men uni syomka qilib kelganman u qizni borib uyidan, ishni gapirib, telefonda turibdi. Kerakli joyga men ko'rsataman, farqi yo'q. Meni aybim yo'q. Ha, demak, o'sha boshqa odamlarni shu qamash paydami? Shunaqa deb o'ylayapsizlar. Ularni pokazinasi bo'lsa, ularni pokazinasi bo'yicha bizni aybdor qilmoqchi bo'libdi. Ha, tushunarli, tushunarli. U qarshidan kelganlar hammasi, u hammasini 100% men ko'rsam, mana shu aytib beraman, 6 kishi edi. Men mana shu odam. Mayli, shunaqa gaplar. Shu gap endi haqiqat qaror topishini so'rab qolamiz endi. Rahmat. Sog' bo'linglar. Endi bu sizdan umid endi. Shuningdek kelyapsiz.